Akalar mana o'sha uchastkamizga keldik. Betonlarni kuyib, o'sha tayyor qilib qo'ydi g'isht urishga. Mana shu holatdagi dizaynimiz o'sha. Mana bu o'zi ikkinchi qavatli binosi o'zi tayyor kuyib qo'yilgan ekan, qurilgan ekan, o'sha yashayapti ekan bu yerda. Mana shu binomizga mana bu yoqda ko'rsatasiz. Mana shu ikki g'isht urib, o'sha bu tomonda biz dizaynni qilib berdik o'sha. Shunda shu tomonlarda aka arka-simonli shakllar bo'ladimi? Mana shu o'sha ro'paradagi arkamiz mana shu yerda bo'ladi o'sha. Mana bu endi betonlarni endi qo'yadi bu yerga. Mana ro'paraga o'sha mehmonxonamiz tushyapti. Mana endi dizayndagi o'sha rasmlarda ko'rsatiladi. Mana shu ro'paraga shu mehmonxonamiz bo'lyapti. Tagi podval bo'lyapti. Orqadan tushish bo'ladi. Mana bu tomondan orqaga o'tib ketish bo'ladi. Orqa hovliga o'tib ketish. Men turgan joy landshaft bo'lar endi. Mana shu landshaft bo'ladi. Juda ajoyib chiqadi. Xullas, yana bitta narsa, mana shu o'zi binosi bor ekan-da o'zi bu. Bino o'zi qurilgan ekan, bu yerda hozir yashashyapti ekan. Mana shu yerga bir naves qilib beryapmiz. Haligi yog'ingarchiliklarda, misol uchun Tarozadan kirib kelganda, misol mashinasini qo'yatdimda, uyga kirib ketgani, nima deydi, naves qilib beryapmiz. Mana shu yerga so'ri ham qo'yib qo'yganmiz dizaynda. Keyin ana shu ko'rsangiz, ana shu eshikdan kirganda, misol uchun, ana shu shlaka blokidan urilgan joy buziladi. Ana shu yerdan misol uchun mana bu uylarga bir-biriga o'tib yuraveradi. Ichida sharoitlar rosa zo'r. Mana planni ham bir ko'rsating. Mana planda mana shu o'sha ikki qavatli binomiz. Mana ikkinchi qavatga chiqib ketadigan zina. Bunday o'tib ketilaveradi xonalar bir-biriga. Bog'lanib ketganda mehmonxonaga ham bu yoqdan ham kirsa bo'ladi-da bemalol. Orqa hovliga o'tib ketish, yozgi oshxonalar, podvalga tushib ketishlar mana. Juda planni ham rosa qulay tushdi-da. Akalar, mana shu joy hovlimizda orqa tomoni, ya'ni orqa hovlisi. Bu hozir anchagina past ko'tariladi va tepasi naves bo'ladi. Va mana shu turgan joyimda yozgi oshxona bo'ladi. Mana bu joyda esa podvalga tushib ketish, yonida katyo'l, sanuzel hamda yashil zona bo'ladi bu yoqda. Akalar, sizlarga ham shunaqa shinam o'chasi kerak bo'lsa, bizga murojaat qiling. Ishingizni mana shunaqa chiroyli qilib bitirib beramiz.